Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bizning do'konimizga yoqali finka ko'ynaklarimiz keldi. Har xil rasvetkada. Malyutka razmerlari 1 yoshdan 4 yoshgacha, keyin 4 yoshdan 8 yoshgacha, 8 yoshdan 16 yoshgacha bo'lgan finka ko'ynaklarimiz kelgan. Malyutka razmerlarimiz 1 yoshdan 4 yoshgacha bo'lgan finka ko'ynaklarimiz. Xitoy 250 ming so'mdan boshlanadi. Ko'rib turganingizdek har xil sutkalar bor. Hali yozgi mahsulotlarimiz endi kelishni boshladi. Viberlarimiz tanlab olishingiz mumkin. Bilmaganlarga eslatib o'tamiz. Do'stlik bozori 12-14-11 do'kon. Do'konimizga kelinglar. Tashrif buyuringlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.